Lekin to'y bo'lib, qiz u uyga tushgandan keyin butunlay boshqa sahnalar ko'rina boshlaydi. Qizingizni kelin emas, qiz qilib olyapman degan qaynona o'zining uyiga qiz emas, kelin ham emas, balki bitta cho'ri yoki bir qul qilib olgandek munosabatini boshlaydi. Kelin ular uchun xizmatkor. Hamma narsaga ulgish kerak. Ertalabdan kechgacha qaynota, qaynonaning xizmati, qaynisingli bo'lsa, u ikkinchi qaynona. Uni zahar tillariga chidashligi kerak. Uni dashnomlarini qabul qilishligi kerak. Shunday holatlar bo'ladiki, kelin faqatgina xizmat bilan ovora bo'lib, na o'ziga oro bera oladi, na erini ko'nglini oladi. Faqatgina bir narsa, qaynonamdan gap eshitmasam bo'ldi degan tasavvur bilan yashaydi. Alal oqibat muhtaram kuyov to'ramizning ko'ziga kelinimiz sekin xunuk ko'rina boshlaydi. Ko'ngli boshqa jozibador, kelganda yasanib kutib oladiganlarni qumsab qoladi. Bunga